99% ayollarimizda mushak devorlari tushib ketgan. Aytishadi, yo'q, man кесарево bo'lganman, maniki qiz bola deyishadi. Man aytaman, Qin devorlari kengayib ketadi. Plastika qildirishadi, bir yildan keyin o'zini holiga kelib qoladi. Qanaqa usul bilan operatsiya qilib toraytirsa ham, sport bilan shug'ullanmas ekan, o'z holiga kelib qoladi. Ularda har xil o'simtalar paydo bo'lishi mumkin. Vitamindan qo'rqadigan ayollarimiz, sizlarga tegishli. 16-15 yosh qiz, ikkitalab fibroadenomasi bor ko'krakda. Hammaga assalomu alaykum. Bizani eng go'zal uchrashuvlarimizdan bittasi Durdona Faxriddinova bilan sizlarga, ayollarimizga savollaringlarga juda ham murakkab bo'lgan javoblarni berib o'tadilar. Talablarga binoan har bitta savollaringizga muhim javoblarni kutib qoling. Assalomu alaykum. Men integrativ preventiv vrach, 17 yil tajribaga ega bo'lgan. Sizlarga yordamim teganidan xursandman. Hozirgi kundagi dolzarb muammolarga sabab bo'layotgan dolzarb masalalar, ayollarni eng nozik nuqtasi, ya'ni ikkinchi yuragi, matka masalasida tug'ruqdan keyingi bo'shashgan intim holatni qanday tiklash haqida mavzu boshlandi. Hozirgi kunda ayollarimizdan ko'p keladigan savollardan bittasi, tug'ruqdan keyin qancha vaqtda matka o'z holiga qaytadi? Keyin man o'zimni fikrimni ham qo'shib o'taman. Bachadon bo'yni, qin devorlarini qisqarishi bo'yicha gapiradigan bo'lsak, bu holat tug'ruqdan keyin tug'ruq yo'li, tug'ruqni qanday kechishiga bog'liq. Demak, normal tug'ruq bo'ladigan bo'lsa, bachadon 3 oydan 6 oygacha o'zini norma holatiga tiklanish jarayoni bo'ladi. Agar kesir kesish yo'li bilan bo'ladigan bo'lsa, u 6 oydan 1 yilgacha o'zini holatini tiklashga muvofiq bo'ladi. Qancha muddatda ayollarimiz кесарево bo'lgandan keyin, hozirgi kunda кесарево larni лазерный si yokida tig' bilan kesadiganlik, ikki xil variantlari bor, shunda qanaqa muddatda, qancha muddatda fitness mashqlarini, intim gimnastika mashqlarini bajarishligini tavsiya qilasiz? Agar ayollar, ayolimiz кесарево kesish yo'li bilan, operativ yo'l bilan tug'gan bo'lsalar, ularda 3 oydan keyin o'zi УЗИ qilinadi. 3 oydan keyin ruxsat beriladi, agar bachadon bo'yni, bachadon qisqarishlari, choklari yaxshi bitgan bo'lsa, qin devorlarida yallig'lanish jarayonlari bo'lmasa, 3 oydan keyin mashq qilsa bo'ladi. Lekin to'liq tiklanishi bu 6 oydan hisoblanadi. 6 oydan hisoblandim deb o'tirmasdan, shifokor ko'rigiga borib, мазок larni topshirib, agar yallig'lanish jarayoni bo'lmasa, tezroq tiklanadi. Matkani, bachadonni choki tepadaku, qin bilan nima aloqasi bor deyishadi ko'pincha. Qindagi воспаление tepaga chiqadi, yallig'lanish tepaga chiqqandan keyin chokni bitishi qiyin bo'ladi. Shuni hisobiga chok ochuv, chokka og'ir упражнения lar qilinadigan bo'lsa, unda shunaqa choklari qiyshiq bitib qoladi yoki bitish jarayoni yana cho'ziladi. Shuning uchun aziz ayollarimizga maslahatim, 3 oydan 6 oygacha ko'rik, shifokor ko'rigidan keyin intim gimnastikalarni, fitness mashqlarini bajarishligini tavsiya qilaman. Lekin ko'pchiligimizda hozir hamma ayollarda muammo shu: man borishim kerak, yo lazer qilishim kerak, yo operatsiya qilishim kerak, manda опущение bormi, yo'qmi deb kelishadi. Qarasak, ko'pchiligi, почти 99% ayollarimizda mushak devorlari tushib ketgan. Aytishadi, yo'q, man кесарево bo'lganman, maniki qiz bola deyishadi. Man aytamanki, кесарево bo'lasizmi, кесарево bo'lmaysizmi, baribir u tozla u kengayadi, tozla joyiga kengayadi. Bu bolani 10 kilo, boladan tashqari 10 kilo suyuqlik bor ichida, platsenta bor, hammasini ko'targandan keyin, u og'irlik bo'lgandan keyin, mushak agar homilador bo'lguncha sport bilan, mashq bilan shug'ullanmagan ayollarimiz bo'ladigan bo'lsa, homiladorlik davrida mushak kuchi yetmaydi u og'irlikni ko'targanini hisobiga va qin devorlari kengayib ketadi. Shuning uchun кесарево bo'lganman, кесарево bo'lmaganman degan qizlarga maslahatim, homilador bo'lishidan avval sport bilan shug'ullanishlik kerak. Keyin aytishadiki qizlar, man plastika qildirganman, maniki qiz bolada yoki manda kichkinaroq зеркало ngiz bormi deyishadi. Man aytaman, Kulamanda ichimda, ha, eng kichkinasini qo'yyapman deyman, lekin o'zi eng kattasini qo'ysangiz ham bemalol kiradigan bo'ladi, chunki uchta tug'gan, ikkita tug'gan, u og'irligini hisobiga bachadon tushib bo'lgan bo'ladi. Bachadon tushmasa ham, devorlari tushgan bo'ladi. Mushaklar massasi qo'yib yuborgan. Qo'yib yuborgan bo'ladi. Uning uchun birinchi homiladorlikka tayinlanayotgan davrida sport bilan shug'ullansa, ayol kishida mushak qattiq bo'ladi va shu 10 kilo, 15 kiloni ham bemalol ko'tarib beradi. Bola tushish xavfi ham kamroq bo'ladi. Bola tushish xavfi, platsenta yo'ldoshi tepaga ko'tarilishi, bu даже homiladorlik davrida ham sport bilan shug'ullaninglar deb aytaman man. Keyin кесарево bo'lgan qizlarimizdan tashqari, mana, plastika qildirishadi, bir yildan keyin o'zini holiga kelib qoladi. Yana. Keyin aytaman: "Man plastika qildirganmanu", deydi. "Чё", deyman, "sport bilan shug'ullanmayapsizu". Sport bilan shug'ullanmagan ayollarda plastika qiladimi, lazer qiladimi, kestiradimi, qanaqa usul bilan operatsiya qilib toraytirsa ham, sport bilan shug'ullanmas ekan, o'z holiga kelib qoladi. Chunki mushak massa, bizani bachadonimiz, qin devorlarimiz hammasi mushak massadan iborat. Bu мышечный massani to'g'irlashimiz uchun faqat sport yordam beradi, ya'ni intim gimnastika va qolgan sport turlari. Shu bilan birga, hurmatli jononalar, bilib olasizlar, o'zinglar uchun eng kerak bo'lgan mavzulardan bittasi bo'lgani uchun biz faqat shu haqida gapiramiz. Mushaklar massasi sizda qanchalik bo'sh bo'lib qo'yib yuborgan bo'lsa, siz operatsiya qilasizmi, lazer qilasizmi, u befoyda. Baribir muddati bor o'zi. Misol uchun, manga kelishadi: "Man falon mingga lazer qildirdim, foyda bo'lmadi, bir oy turdi, 2 oy turdi". Yo'q, ular hammasi qildirsangiz bo'ladi, yaxshi, ну qanaqa professional mutaxassis bilan qildirsangiz, ana u ishonchli. Lekin kosmetologlarga emas, har xil kimsalarga emas, haqiqiy ginekolog qilsa, qanaqadir siz foyda ko'rasiz. Lekin baribir siz mushaklar massasini tiklash uchun fitness, intim gimnastika mashqlari bilan shug'ullanishingiz kerak. Agar shug'ullanmagan taqdiringizda ham, hech bo'lmasa o'tirib turish mashqlari, pol artish mashqlari, ana o'shalarni bajarishingiz kerak bo'ladi. "Nega oldingi ayollarda bunaqa bo'lmaganku, hozirgi ayollarda shunaqaku", deyishadi. Oldingi ayollar kartoshka tergan, sipirgan, pol artgan, chelak chelak suv ko'targan. Har bitta chelakda suv ko'targanda ham bundoq qovug'i ichiga bundoq tortib ko'tarishgan, to'g'rimi? Ha, oyoqlarni uchida yurishgan. Shu hamma narsalar hozir, hozirgi kunda bunaqa ish qilmagani uchun hozirgi kunda hamma ayollarga sport, sport, sport deyishyapti, shunaqa. Va undan tashqari, faqat sportdan tashqari, vitamin minerallar. Masalan, sport qilib turib vitamin minerallar yetishmasa ayol kishida, demak, u mushak massa tashlab yuboraveradi. Masalan, hozirgi qizlarimizda o'zi, faqat qizlarda emas, ayollarda emas, umuman hozirgi davrda erkaklarda ham, ayollarda ham, bolalarda ham vitamin minerallar yetishmovchiligi ketmoqda. Chunki biza yeyotganimiz ham ko'p, 100% ovqatlanishimiz deb olsak, 80% ximikat hisoblanadi. Ya'ni bodring, pomidor oladigan bo'lsak ham, bu ham парниковый. Bular hammasi парник da o'sganini hisobiga, dalaniki bo'lmaganligi, o'sha dalanikiga ham ximikatlar bilan o'stirayotganligi tufayli bizani ichimizga ksenoestrogenlar, parabentlar kirganini hisobiga organizmda so'rilish jarayoni kechikadi. So'rilish jarayoni bo'lmagandan keyin, oqsil so'rilmagandan keyin, oshqozon ichaklarda so'rilish jarayoni bo'lmagandan keyin, oqsil moddasi kam bo'lgandan keyin, mushak oqsil bilan ushlab turadiku, oqsil kam bo'lgandan keyin mushak ham tashlab yuboraveradi. Shuning uchun sportga qilishdan, sportdan oldin birinchi vitamin minerallarni tiklashligini tavsiya qilaman. Chunki sportga borganda aytadi: "Voy, man charchab ketyapman, borgim kelmayapti, bitta kelgandan keyin holim yo'q, urib tashlaganga o'xshaydi", degan so'zlar aytishadi. "Boring", deb aytsam, mana shunaqa deyishadi. Man aytamanki, oldin, sportga borishdan oldin anemiya, oddiy anemiyani bartaraf qilishimiz kerak. Anemiyasi bo'lgan ayollarda, demak, kislorod bilan organizm ta'minlanmaydi. Kislorod bilan ta'minlanmagandan keyin bu mushaklarga, har bitta organga gipoksiyani olib keladi. Gipoksiya bo'lgandan keyin buyrak usti bezi ishlashi faoliyatini sustlashadi. Buyrak usti faoliyati yaxshi ishlamagandan keyin kortizol gormoni, stress gormonlari oshib ketadi va undan battar kasallikka uchrash mumkin. Shuning uchun sport bilan uyquni, питания ni, ya'ni oziq moddalarni, vitamin minerallarni tiklab turib sport bilan shug'ullansa, unda natija zo'r bo'ladi va mushak massasini zo'r yig'ib olsa bo'ladi. Ana, tushunib oldinglar. Onlayn darslarimda mana shu barcha muammoni yechimini o'rgatganim uchun ko'pchilik ayollarda 100% natija bo'lyapti. Manga ayollar aytadi, onlayn darsga qo'shilganlar, nima uchun bu vitamin ichishim shartmi, yana расход qilishim shartmi, deyishadi. Mana, vitaminlar nimaga kerakligini tushunib oldinglar. Demak, nimadir olib iching, sizda mana bunaqa holat bo'lyapti deganda, hech ikkilanmay antisandig'inglarni, pulinglarni olinglar, ishlatinglar. Bitta ko'ylak kam kiysak ham Xuddi shunaqa. organizmni tiklashimiz kerak. Bitta tilla kam taqsak ham, deyman man, bir yilda bir marta check-up qilib turib, qanaqa vitaminlar ichmayapti, uni o'zidan o'zi olib ichishligini tavsiya qilmayman, chunki o'zi organizm to'yingan bo'lsa, ustidan ichsa, ularda har xil o'simtalar paydo bo'lishi mumkin. Shunaqa o'simtalar paydo bo'lmasligi uchun, vitamindan qo'rqadigan ayollarimiz, sizlarga tegishli bu: bir yilda bir marta check-up qilib, organizmda nima yetishmayotganini bilib turib, shuni iste'mol qilsanglar, sizlarda hech qanaqa o'simta, rak va mioma, fibroadenoma bo'lmaydi. Chunki sport bu sizlarni limfa отток inglarni, limfada yig'ilib qolgan kirlarni hammasini chiqazib tashlaydi. Ter bilan chiqib Limfada ketaveradi hammasi. Ter bilan, terlaganida chiqadi, chunki limfada eng bizani boshqarib turadigan, mana shu immunitet sistemamizni boshqarib turadigan narsa bu limfa bezlari hisoblanadi. Agar limfa bezlarida kir yig'ilib qolsa, limfada kirlar yig'ilsa, detoks bo'lmagan ayollarda kir yig'iladi. Harakati kam, qoni quyuq bo'lgan ayollarimizda limfada kirlar yig'iladi. O'sha hamma toksinlar limfada yig'ilganini hisobiga qayoqqadir u chiqib ketishi kerakku. Ayniqsa qo'ltiq osti bezidagi limfadigilari agar to'planib qolsa, u ko'kragiga berib yuboradi hamma kasallik. Nima uchun hozir ko'krak raki juda avj Judayam, olgan? Judayam. Judayam yosh qizlar. Mana bugun приём imga bitta qiz keldi, 17 yosh qiz, turmushga chiqmagan, даже 17 emas, undan yosh ekan, 16, 15 yosh qiz, ikkitalab fibroadenomasi bor ko'kragida. Nima uchun u fibroadenoma? Bu o'simta degani. Nimaga desa, u harakati yo'q, keyin kechqurun uyqusi yaxshi emas, 11dan keyin uxlaydigan bolalarda, ko'p telefon, televizor o'ynaydiganlarda. Man hamma leksiyalarimda ham aytaman, bu ayollarda detoks jarayoni yaxshi ishlamaydi va shu boya aytganimdek, limfadagi hamma kirlar, hamma toksinlar ko'kragiga berib yuboradi. Bu yoqdan ko'kragiga bergani hisobiga qayerga ketsin u to'qimalar, hujayralar ko'payib, ko'payib, kerak emas hujayralarni ko'paytiradi va fibroadenomalarni ko'paytirishi mumkin. Yoki yosh qizlar keladi, miomasi bor. Mioma oldin, oldingi paytda katta katta yoshli ayollarda bo'lgan, gormonal buzilish hisobiga bo'lgan. Lekin hozir kam harakatli, noto'g'ri ovqatlanish, uyquni yaxshi emasligi, sport yo'qligini hisobiga limfada hamma toksinlar ko'payib ketib, toksinlar yig'ilib qolib, qayerqa borishni bilmasdan, ular eng kerakli joylarga, nozik joylarga, ko'kragiga, qalqonsimon bezga, матка ga hujum qilishni boshlaydi va shu hujumni hisobida ularda har xil o'simtalar kelib chiqadi. Ana, yaxshilab eshitib olinglar va qayta qayta ko'ringlar. Muammo eng, eng, eng hozirgi kunda ko'payib ketayotgan muammodan bittasi, o'rtoqlar, semizlik, ozg'inlik, figura hozir ikkinchi, uchinchi o'rin bo'lib qoldi. Bu yerda hozir faqat salomatlik bo'lib qoldi. Hozir manga ham, misol uchun, offlaynga ham, onlaynga ham kelayotgan mijozlardan qanchasi hozir aynan mana shu muammo bilan. Fibroadenoma, endometrioz. Muammo. Hozir 90, 100% ayollar oladigan bo'lsak, 88%ida endometrioz, endometrioz. Xuddi shunaqa. Nima uchun? Oldin nima uchun bu diagnoz bo'lmagan? Bo'lsa ham unaqa ko'p ko'p ayollarga qo'yilmagan. Chunki hammasi mana shu noto'g'ri ovqatlanish, kam harakatli, sportni yo'qligi va uyquni yo'qligi. Uyquni kech, masalan, telefon ko'rib uxlab qoladi yoki televizor ko'rib uxlab qoladi. Ular hammasi ko'z orqali miyaga ta'sir qiladi. Yoki uyda o'tirib, hech narsa bilan shug'ullanmay, Shug'ullanmasdan. diqqati faqat Telefon, televizor. Telefon, televizor mana. Shu hammasi bu miyani charchatganligi hisobli. Bu hamma toksinlar nima uchun ko'payadi? Birinchi o'rinda shu harakatimiz yo'q, o'tirasiz, limfозастой, limfangizda to'planish bo'lib qoladi, kir, toksinlarni to'planishi bo'ladida va shuni hisobiga, harakat kamligini hisobiga har xil kasalliklar kelib chiqadi и varikozlar kelib chiqishi mumkin, mana shu adenomioz, endometrioz, mioma, mana shu aytib o'tganimdek. Polip, kistoz Polip, bir-biriga ulanib hammasiga ketyapti. Bir biriga ulanib ketadi, chunki ular hammasi mana shu Ich qotib, u yog'iga уже orqaga gemorroyga, mana shunaqa Ich ketyapti, qotishi ketma-ket. o'zi ham bu bitta jarayon hisoblanadi, chunki ich qotganda Ichingiz bilan toksinlar chiqib ketadi, kal bilan, axlat bilan toksinlar chiqib ketadi. Olloh shunaqa yaratganda, har kuni ich kelsin, toksinlar chiqib ketsin. Lekin shunaqa qizlarimiz bor, 1-2 hafta, 2 haftalab yoki 3 kun, 4 kunda keladi. Shunaqa. Shu 3 kun, 4 kunda kelmagan ich, boyagi axlat qayta ishlanib, qonga so'riladi. Qonga so'rilgandan keyin ana ketdi, hamma organlarda bitta bittadan kasallik kelib chiqadi. Shuning uchun har kuni ich kelishiga ahamiyat berishimiz kerak. Ich kelib turganda hamma toksin axlat bilan chiqib ketadi Shunaqa. organizmimizda. Agar toksin chiqmasa, bir kundan 2 kun, 3 kunga o'tib ketadigan bo'lsa, bu organizmimizga ichaklar orqali so'riladiku hamma anaqalar, vitamin, minerallar ham. A u axlat qayta ishlab, ichaklardan qonga o'tishni boshlaydi toksinlar va har xil hozir mana Gormonlarni неправильно. aytganimizdek, gormonal disbalans, rak kasalliklar shundan kelib chiqadi. Shuning uchun birinchi o'rinda mana shu narsalarga ahamiyat Hozir berishimiz kerak. miyasiga quyib olgan, anavi kimdir psixologlar, nimadirlar chiqadida, там eridan xafa bo'lgan, kimdirdan xafa bo'lgan. Yo'q, asl muammoni sababini tushunyapsizlar, ayollar. Bitta siqilish, nimadandir o'ylanish emas, yo'q, yeyotgan, ichayotgan, qilayotgan ishimizdagi hamma narsa o'zimizda, ayollar. O'zimizni sog'lig'imizni o'ylashimiz kerak. Kim uchundir emas, nima uchundir emas, faqat o'zimiz uchun harakat qilishimiz kerak. O'zini sevish deganda sizlar o'zinglarni salomatliginglarga qanchalik muhimroq e'tibor berayotganinglarni hisobga olinglar. Misol uchun, manga man erim bilan yaxshi aloqa bo'lmayapti, manda torayish kerak, tez torayish kerak, hozir onlayn darsingizga yozilsam qanchada torayib qoladi yoki offlaynga kelsam qanchada torayib qoladi deyishadida. Man aytaman, u yerda ancha narsa bor, ancha muammo bilan ishlashimiz kerak deb aytamanda, muammolaringizni hammasini yozing deyman. Nima muammoyingiz bor, shuni yozing deymanda, siz aytayotgan muammolarni yozishadi. Bilyapsizlarmi, necha oy ishlash kerak va qanaqa holatlargacha o'zgarishingiz kerak, tushunyapsiz? Muammo faqat teshikda emas deb video qilib chiqarsam, manga intim gimnastikachi bir xil trenerlar anaqa yomon so'zlar bilan yozishibdi. Apparat bilan, hozir suvli apparat bilan tortishadiku, onlayn biznes bo'lib ketganda. Misol uchun, man qin sohasiga iloji boricha hech qanaqa apparat, kerak emas narsalarni tiqib ishlatishni tavsiya qilmayman и даже intim gellar bilan yuvishni tavsiya qilmaymanda. Intim gellarni o'zi ham нормальный, xuddi idish tovoq yuvganingizda idish tovog'ingizni yaxshilab chaymasangiz qanaqa bo'ladi, xuddi shunaqa narsa, tushunyapsizlarmi? Parabenlar. Oddiy sifatli sovun ishlatgan ma'qul. Uni Kerak. ham har kuni ishlatish mumkin emas. Intim gellarni har kuni ishlatishni buyurmaymiz. Agar bio yoki tabiiylar bo'ladiku, parabentlari kam bo'lganlarini ishlatsak bo'ladi. Uni ham har kuni ishlatishni tavsiya qilmaymiz. Oddiy suv bilan yuvganda, unda mana bir xil qo'lini tiqib yuvadi. Man aytaman, qo'lini tiqib yuvdimi, bo'ldi, florani нормальный si, ненормальный si hammasi organizmdan yuvilib chiqib ketadi. Yuvilib, qo'li bilan tiqib yuvgandan keyin flora yaxshi bo'lib, ну, chiqib ketgandan keyin, o'zini kerakli bo'lgan qindagi flora, ya'ni bakteriyalar нормальный si chiqib ketgandan keyin bakvaginoz kelib chiqadi, ya'ni vaginadan hidli sassiq выделение Ana kelishni keyin boshlaydi. Sistitga ulanib ketib qoladi. Keyin u hidli gardnerella, mana shunaqa bakteriyalar ko'payib ketgandan keyin qin devorlarida, bachadon bo'ynida yallig'lanish kelib chiqadi, chunki o'sha bakteriyalar bizani sog'lig'imizni saqlab turadi, ya'ni tushayotgan kerak emas bo'lgan bakteriyalarni yemiradida, o'zini florasida turadi. pH нормальный bo'lmaydida yuvib tashlagandan keyin. pH norma bo'lmasa, bilingki, eroziya ham, bachadon bo'yni yarasi, eroziyasi, mana shu hamma kasalliklar shundan kelib chiqadi. Shuning uchun желательно qo'l tiqmasdan, ko'p sovunlamasdan yuvish Shu kerak intim bo'ladi. apparatlarga nima deysiz, qanaqa? Intim apparatlarini biza endi judayam bachadon bo'ynlari tushib ketgan bo'lsa, kegel mashqlari bilan qilinsin deb aytiladi, но uni gigiyenasiga rioya qilish kerak. Gigiyenasiga rioya qilmasdan uni ishlatadigan bo'lsa, kasallikni Bekorga. oldini olmaydi, kasallikni keltirib chiqaradi. Shuning uchun gigiyenasiga ahamiyat berishimiz kerak. Bizada gigiyenasiga ko'pincha ahamiyat berishmaydi, shundoq spirtlashadi, shundoq yuvishadi yoki yuvmasdan ham Spirtdan tiqib yuboradiganlar bor qilishmaydi. И ko'p qilib yuboradi, tez bo'lsin deydida, ko'p qilib yuboradi. Uni o'zini qonun qoidasi bor. Va eng zo'ri baribirga ham sport bilan shug'ullanish deb o'ylayman. Limfa drenaj mashqlarini qilib turgan holatda, тазовый мышца larni qizdirib turgan holatda, ana undan keyin бедро larni aylantirib ishlatib olgan holatda hamma butun тело, mana butun Beldan pastni зажигать qilgandan keyin intim gimnastika mashqlari bajariladi. Intim gimnastika mashqlari, yana aytib o'taman, yallig'lanish bachadon bo'ynida, qin devorlarida yallig'lanish bo'lib turgan ayollarimiz qilsa, battar qin devorlari bo'shashib ketadi. Shuning uchun birinchi o'rinda мазок topshirish kerak o'zi. Mana, sportga borganda ham birinchi мазок topshirish kerak. Agar мазок ida yallig'lanish bo'lsa, oldin yallig'lanishga qarshi shamchalarni qo'yib turib, ozgina yallig'lanishni ketqizib turib, keyin intim gimnastika, hijoma, mana zuluvlar chiqib ketgan, shularni qo'yishsa, mana shu fizkulturalar bilan shug'ullanishsa, o'zi shundoq ham mushak massa torayib, keyin ishlashni boshlaydi. Agar yallig'lanishi ustiga qilsa, u battar bo'lib ketadi. Man ayollarga kursga kelishayotganda shu muammolarni aytishganda, ginekologga boring, ginekologga uchrashing, sizda shamollash bo'lmasligi kerak. Misol uchun, intim gimnastika bilan shug'ullanayotganda yana bitta narsa, kista, kistani hajmi katta bo'lsa ham mumkin emas. O'shaning uchun man aytaman, ginekologga boring, bitta УЗИ qiling, bitta analiz topshiring, bitta ginekolog ochib ko'rsinlar deyman. Ana u yerdagi yomon holatda eroziyalarni, shamollashlarni, kistalarni, ularni лечения sini qilib turib, ana keyin intim gimnastika qilsangiz, sizda 100% natija bo'ladi. Sizdagi holat, boshqa kam ko'stlaringiz ham birato'la o'rganib, birato'la kompleks ishlanadi. A siz hozir apparat olasizda, faqat qin toraytiradigan mashq qilyapsizmi? Yo'q, unda siz o'ylagan natijangizga erisha olmaysiz. Qanchadir muddatga qiningiz sal torayganini his qilishingiz mumkin, lekin sizdagi avvalgi holat qaytib kelaveradi, hidlanishlar, sasishlar, boshqa. Turmush o'rtog'ingiz uchun nimanidir toraytirmang, o'zingiz uchun oldin salomatligingizni tiklang. Siz salomat bo'lsangiz, atrofdagilar o'zi sizga boqaveradi. Agar siz salomat bo'lsangizda, qiningiz tor bo'lsa, u kimga kerak? O'shaning uchun birinchi o'rinda bosh oyoqdan boshlab oyoqqacha bo'lgan holatda ishlashni o'rganinglar, ayollar. Siz salomat bo'lsangiz, mana, hech kim aytmaydiki, mana kelganda, man quvvatimni tiklamoqchiman, man zo'r, энергичный bo'lmoqchiman, man kelajakda, misol uchun, biza katta bo'lamiz, iymonga, yana iymonimizni mustahkamlaymiz, umraga boramiz, hajga boramiz, o'sha yerlarda man shaxtam shaxtam yuray, tahoratlarim mustahkam bo'lsin, qariganimda yoki ulg'ayganimda siyduq qo'yib siyduq yuborish qo'yib bo'lmasin. Yubormay, kelinlarim, o'g'illarim oldida o'zimga o'zim xizmat qilay, o'zimga o'zim anaqa qilay, 100 yoshga kiray, mustahkam bo'lay demaydi. Demaydi. Bunaqa qaror qabul qilgan ayol 100dan bitta chiqib qoladi, onlayn darsimda ham, offlayn darsimda ham, tushunyapsizlarmi? A lekin 99% ayol qachon natija bo'ladi deb mandan kelib so'rashadi. Chunki uni turmush o'rtoqlari ham talab qilishadida. Endi agar sport bilan shug'ullansa, ko'pincha hozir siz aytganingizdek, qo'shimcha aytib ketmoqchiman, boyagi интимный шарик lar bilan shug'ullanganingizda faqat qinni mana shu sohasi, devorlarini toraytirib beradi, bachadonni toraytiradi, lekin u kichik chanoq mushagidagi mushaklarga ta'sir qilmaydida, unaqa biz o'ylaganimizdek ta'sir Mushaklar qilmaydi. massasini ko'tarib bermaydi, Shuning o'rtoqlar. uchun agar sport bilan birga qilsa, masalan, mana shu mashqlarni, Kegel mashqlarni qiladigan bo'lsa, unda kichik chanoq bo'shlig'i bilan ishlasa bo'ladi. Kichik chanoq bo'shlig'i o'zi mustahkam bo'lsa, мочевой пузырь mustahkam bo'ladi, siyduq qo'yib yuborishlik bo'lmaydi. Va мочевой пузырь i, ya'ni o'sha siyduq yo'llari mustahkam bo'lishi uchun ham o'zini mashqlari borda. Unga anaqa nima edi, hech qanaqa apparat Apparat ishlata olmaysiz. ishlatmaymiz, hech qanaqa apparat ishlatmaymiz, Unda o'rtoqlar. faqat sport bilan shug'ullanish Shunaqa. kerak bo'ladi. Apparat faqat nimadir o'tga tiqib ishlatish kerak bo'lsa, bu ginekolog qiladilar uni. Intim gimnastikachilar o'tga apparat tiqib ochmaydi. Misol uchun, manga rasm tashlasangiz, man sizni qiningizni ochib ko'rib bera olmayman yoki tashqi tomondan qarab tashxis qo'yilmaydi. Boshqa bir xil intim gimnastikachilar shunaqa qilishar ekan, hech kim sizni tashqi tarafingizga qarab Yo'q, uni hech mushak narsani qilib massada bermaydi. qaraydiyu, qancha siqadi, qancha qo'yadi, Uni faqat devorlari, intim qaysi devorlari tushgan, tepa devor tushganmi, past devor tushganmi, ularni bilish faqat kerak. Kreslo orqali ko'riladi. Kreslo orqali, Uni o'rtoqlar. onlayn ko'rib bo'lmaydi, uni onlayn rasmda qilgani bilan ko'rmaydi. Uni kuchantirib ko'ramiz, ichiga torttirib ko'ramiz, qisib ko'ramiz. Uni o'zini yo'llari bor. Uni o'zini bundoq rasmga olib, manga ham aytishadida, onlayn ko'rib bera olasizmi, rasmga tashlayman. Man Chunki aytaman, shunaqa o'rgatib qo'yishdi ayollarni. Yo'q. Man вообще Bu hayron, narsani shok bo'ldim onlayn man. ko'rish mumkin emas. Man onlayn qachon ko'raman? Chet eldagi patsientlarim bo'lsa, masalan, kelolmaydi, Kelolmaydi, sharoiti yo'q, ha. lekin vitamin, minerallarni tiklash kerak. Qanaqadir Integrativ, vaziyatga qarab. Preventiv. anaqa yo'naltirib, kasallikni oldini olish uchun shu vitamin minerallarni tiklab berishi mumkin onlayn. Lekin eroziyani, qin devorlarini qanaqa tushgan, tushmagani yoki yara chiqdi, manga ko'rib bering deyishadi, unaqa narsalarni hech qaysini onlayn qabul qilmayman ham, ko'rmayman ham, chunki bu noto'g'ri. Noto'g'ri. Telefonga olganingizda boshqa narsa ko'rasiz, hayotda boshqa narsa ko'rasiz. Shunaqa qilib raklarni ham o'tkazib yuborishadi. Mana Shunaqa, bachadon bilmay bo'yni qoladi. Eroziyasida qachondir rak bo'ladi deymiz. Rak bilan keladigan ayollarimiz bor, a hech nima qilmaydi, a boring, oldiring, kuydiring desa, yo'q. O'zi hozir bilasiz, bachadon bo'yni kuydirish отмен bo'lgan, lekin kolposkopiya qilganda, sitologiya qilganimizda yomon chiqsa, уже предраковый состояние bo'lsa, biz kuydirib olib tashlang va oldini oling, ildizi u yoqqacha, bachadongacha o'tib ketmasligini oldini oling deb aytsak, qo'rqib 2-3 yildan keyin kelganlari ham borda. Keyin kulaman, voy, shunchalik ham o'zingizga behafsala bo'lasizmi Shu deyman. Qin qanaqadir abrakadabra kufsu bo'lib qolsayu o'zi. Ketib qolsa deyishadi. Masalan, poliplar o'zidan o'zi yo'q bo'lib qolmaydi, ularni ham baribir olib tashlash kerak. Oldirib tashlaylik desa, yo'q, turibdiku, turaversin deyishadi. A turibdiku, turaversin, ertaga boshqa kasallikka o'tgandan keyin, ximiyaga o'tirgandan keyin afsuslanib o'tirishadi, nimaga o'sha vaqtida qilmovdim. Qinda papillomalar toshadi va anaqa bo'ladi. Poliplar, kondilomalar Shular, bo'ladi. hammasi Endi ular hammasi o'rtoqlar. ВПЧ uni Shunaqa. Intim mushaklarni toraytirish uchun erlaringlarni ushlab qolmoqchi bo'lsanglar, обязательно sport bilan shug'ullaninglar. Sport, ginekologiya, питание, vitaminlar, ana o'shanda ideal holatga kelasizlar. O'zi, misol uchun, shu narsani qilib yurgan odam, manimcha, kimnidir ushlashga hojati yo'q, to'g'rimi, misol uchun? O'zi вообще birovni Kimnidir birov ushlashga ushlab hojati qolish nimadir fokusini deb agar bir narsaga shuni ushlashga bersa, misol uchun, fokusini ushlashga bersa, u ushalolmaydi. Ha, ushalmaydi. Chunki hozir O'ziga juda qarash ko'payib kerak. ketganda unaqalar, o'ziga qaramaydi, faqat o'sha haqida o'ylaydi: torayish kerak, erim ushlab qolishim kerak, mana shu bilan u bilan ushlab qololmaysiz erkaklarni. Uning uchun erkak sizni yaxshi ko'rish uchun muomala bo'lishi kerak. Man endi, bu mani fikrim, muomalangiz yaxshi bo'lib tursa, даже ushatingizga ham qaramaydi deb o'ylayman. Shu, O'zi yaxshi ko'rish birinchi kerakda o'rindagi erkak kishi. narsa shu, misol uchunda, erkak kishi qarashi uchun yoki erkak kishi unga внимание qilish uchun, tashlab ketmaslik uchun, nimadir uchun emas. O'zi uchun qilish Aslida kerak. o'zi uchun, o'zini sevish, o'zini sevish, har taraflama ideal holatga kelish. Sog'lom. Bo'ldi. O'zini sevgan, o'zi uchun ideal bo'lgan, har taraflama ilman, ilm olishda ham, ishda ham, oilada ham lider ayollar hech qachon eri tashlab ketishidan qo'rqmaydi yoki erini uchun Ushlab nimadir qolishdan. qilmaydi yoki kim uchundir qilmaydi. Kimdir yoshroq qiz bo'lsa, misol uchun, kimdir sevishi uchun qilmaydi. Bo'ldi, tushundinglar? Sog'lom turmush tarzi bo'lgan ayollarimiz, sog'lom onadan sog'lom farzand tug'iladi degandek, o'zingizni farzandingizni sog'lom tarbiya qilib, sog'lom katta qilmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni sog'lig'ingiz tiklangan bo'lishi kerak. Конечно. Agar siz nosog'lom bo'lsangiz, masalan, bitta oddiy qalqonsimon bezni funksiyasida buzilish ketsa, ayol titraydi, yuragi o'ynaydi, yig'loqi bo'lib qoladi, baqiroq bo'lib qoladi, предменструальный sindrom bo'ladi. Jinni qiluvlar qilaversangiz, masalan, bolangizga baqiraversangiz yoki eringiz bilan urushaversangiz, hech qanaqa hech kim chidamaydida u narsaga. A o'zingizni boshqara bilishni bilsangiz, vitamin minerallaringiz tiklansa, gormonlaringiz norma bo'lsa, u ayol miyasi ham sog'lom bo'ladi, o'zi ham sog'lom bo'ladi. Nafsda ham birinchi o'rinda nafs, o'rtoqlar. Bizning bugungi mavzularimiz shulardan iborat edi. Yana sizlar uchun qanaqangi muhim mavzular kerak bo'lsa, kommentariy yozib qoldiring, подписаться bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Durdona Faxriddinovna, Husniya Zakirovna, maxsus reportaj.